balacamızı cerrahlık ameliyatına oturduk. Aynen şu balacamız ham aksiyel doğrasıdır. Tanlanga ve mutlaka bepul holatda katta murakkab operatsiyani o'tkazdik. Shuni aytib o'tmoqchimanki, aksiyamizni oxirlab qolgani va bu fursatdan foydalanib qolishingiz. Bolangizda tug'ma yurak nuqsoni bo'lsa va operatsiya qildirishga imkoningiz bo'lmasa, murojaat qiling, yordam beramiz. Любая операция на сердце не обходится без анестезиолога. Пособие анестезиолога безопасно к пациентам любого возраста. Мы используем самые современные безопасные препараты и оборудование для подачи наркозов. Более 90% операций на сердце не обходится без проведения искусственного кровообращения. И, естественно, здесь необходим специалист по этому делу, это врач-перфузиолог. В нашей клинике проводится искусственное кровообращение на всех возрастах, от 0 возраста до бесконечности. Bugungi kunda aksariyat tug'ma yurak nuqsonlarini ko'proq yoqilg'i yo'li bilan bartaraf qilishga harakat qilamiz. Bu amaliyotimizda 20 minutcha davom etadi va mashxonada bo'lib o'tadi va ertasiga uyga javob berib yuboramiz. Tug'ma yurak nuqsonlarining asosiy belgilaridan biri hisoblanib, bu bolaning tirnoqlari va lablari ko'karishi, tez charchab qolish, hansirash va pastki nafas yo'llarini infeksiya yallig'lanuvchi kasalliklariga beriluvchan bo'lib qolishi hisoblanadi. Tug'ma yurak nuqsonlarining asosiy instrumental diagnostik usuli hisoblanib, bu ekokardiografiya tekshiruv usuli hisoblanadi. Agar farzandingizda yuqorida aytib o'tilgan simptomlardan birontasi yoki tug'ma yurak nuqsoniga shubha uyg'ongan bo'lsa, ekokardiografiya tekshiruvimizga kelishingiz mumkin. Qo'rquv va xavotirga hech o'rin yo'q. Biz zamon bilan hamnafas bo'lgan holda eng zamonaviy usullar bilan davolanishni maslahat beramiz. Va bu amaliyotlarning barchasi mutlaqo bepul. Bizga qo'ng'iroq qiling va shartlar bilan tanishing. Biz sizga yordam beramiz.